Imom Abul Barakot Nasafi o'zi yashagan davr ziddiyatlari, siyosatdagi qarama-qarshiliklarga qaramasdan mufassir, hadislar bilimdoni, fiqh ilmida yetuk olim ediki, ulamolar va talabalar bugungi kunga qadar uning kitoblaridan keng va samarali foydalanishadi. Abul Barakot Nasafi hazratlari bizning buyuk ajdod bobo kalonlarimiz, allomalarimizning biri hisoblanadi. U kishi Hijriy 7-chi milodiy 13-chi asrda yashagan, Nasaf vodiysidan chiqqan, aqida, fiqh, kalom, tafsirga oid bo'lgan ko'plab asarlar yozgan allomalar hisoblanadi. U kishi o'ziga xos allomaliklari jihati shundan iboratki, bir emas, bir necha ilm sohalarida, aynan islom ilmlariga oid bo'lgan asarlarni yozganlar. Xususan tafsir borasida Madarikut Tanzil va Haqoiqut Ta'vil kabi Qur'oni Karimga to'liq tafsir yozganlar. Bundan tashqari fiqhga oid Kanzud Daqoiq asarlari va aqidaga oid bo'lgan Umdatul Aqoid, ya'ni aqidalarning ustuni, e'tiqodning asosi deb nomlangan ajoyib bir qisqa londa aqida matnlarini bayon qilganlar. U asarga juda ham ko'p sharhlar, hoshiyalar yozilgan. Ushbu asarni biz mana Imom Moturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida izohli tarjimalar bilan nashr etildi va bu xalqimiz uchun allomalarimizning buyuk merosini o'rganishdagi katta bir qadam desek mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu asar haqida so'zlaydigan bo'lsak, bu asarni yozishda asosiy maqsad deb aytiladi muallif hazrat Abul Barakot Nasafi menga murojaat qilib iltimos qilishdi, dedilar, aqida masalalarini, e'tiqodga oid bo'lgan ilmlarni qisqa londa bayon qilib bersangiz degan murojaat bo'ldi, dedilar. Mana shunga javoban men ushbu asarni muxtasar shaklda bayon qildim deb muqaddimasida aytadilar. Ya'ni aqidaga oid bo'lgan turli xil katta hajmdagi ma'lumotlar, asarlar juda ham ko'p. Ular ichida ayrim adashgan toifalarning turli har xil fikr mulohazalar ham aralashib ketgan, ba'zi bir fikrlar tarqalgan bir davr edi shu davrda. Lekin aynan shu ishonchli bo'lgan katta bir zabardast allomalarga xalq tomonidan, shogirdlari, ahli ilmlar tomonidan mana shunday murojaatni bo'lishi tabiiy ham. Chunki juda ham ko'p allomalarning asarlarida aynan muqaddima qismida ushbu satrlar ko'pincha takrorlanadi. Ya'ni menga murojaat qilishdi, ushbu asarni yozishni va buni bayon qilish maqsadida ularga javoban ushbu asarni yozdim deb aytadilar. Asosiy maqsadni ham bu yerda keltiryaptilarki, qisqa londa muxtasar shaklda bayon qildim dedilar. Chunki avom uchun e'tiqod qilinishi kerak bo'lgan sof e'tiqod aqida masalalarini qisqa londa bilib olishning o'zi kifoya. Endi uni dalillari, ixtilofli jihatlari, turli toifalarning qarashlarini tahlil etish esa ulamolarning ishlari hisoblanadi. Va bu ushbu asarga, demak, Umdatul Aqoid deb nomlanishlari bejiz emas. Ya'ni umda bu asos, ustun, aqoid aqidalar, e'tiqodning asosini tashkil etadigan masalalarni qisqa londa bayon qilganlar uchun mana bu asarga shunday nom berilgan. Undan tashqari bu asarda aytadilarki, aynan o'sha botil firqalarni aqidalaridan sof islom aqidasini muhofaza qilish maqsadida yozdim dedilar. Ya'ni bu yerda boshqa toifalarning turli noto'g'ri aqidalarini ham bayoni keladi asarda va ularning xato jihatlarini bayon qilib, to'g'risi mana bu deb bayon qilib beradilar. Asarni boshidanoq u kishi aytadilarki, qola ahlul haqqi, haq ahli, ya'ni zabardast ahli sunna olimlarining haqiqatda sobit turgan kishilarning so'zlari shuki dedilar, haqoiqul ashyai sabitatu, ya'ni ashyolarning, narsalarning haqiqati sobit, ya'ni har bir narsaning asl mohiyati bor, haqiqati bor, sobit va unda u o'sha ilm faqatgina inson tomonidan kashf etilishi kerak dedilar. Li'anna fi nafsiha thubutuha, ya'ni uning narsalarning ichida o'zini mohiyatan uni, demak, sobitligi, borligi, uning mohiyati mujassam.
وَالْعِلْمُ بِهَا مُتَحَقِّقٌ Yani bu masalada ilmi o'rganış, bu tahkik kılış, şek şubhasız ham şunu takaza etedi. Yani ilim orkali narsalarının mohiyatini anglab yetiladi. Bu arada nafaqat din ilimleri, İslam fanları, e'tiqodga oid bo'lgan jihatlar, balki bugungi kunda o'sha turli tabiiy fanlar, aniq fanlar, amaliy, tatbiqiy fanlarni ham o'ziga xos o'rni bor ekanligi ham bu yerda tushuniladi. Ya'ni dinga oid bo'lgan e'tiqodiy masalalar naql asosida Qur'on, hadis, sahabalarının sözleri, Peygamber aleyhisselam sözleri, alimlerinin bu işe bergen izahları, dini eserlerde etiqodga oid bo'lgan masalalar bayan qilinadi, tayyor kabul qilinadi naql asosida. Tajribi ilimler ise ko'proq tajribaga asoslangan, uni har bir narsaning mohiyatini anglab yetish uchun albatta dunyoviy ilm fanlarini, tabiiy aniq fanlarning rivoji ham juda ham zarur bo'ladi, shuni taqozo etadi. Mana shunga bu yerda ishora bo'lyapti. Abulbarakot an-Nasafiy mashhur Hanafi olimlardan dars oldilar. Ulardan birinchi naql qilinadi Shamsul Ayyima Kardari. Ya'ni Hanafi mazhabining mashhur faqihi Shamsul Ayyima Muhammad ibn Abdus Sattor al-Kardari hazratlari. İkincisi Humayduddin Az-Zari Ali ibn Muhammad ar-Romishi al-Buxoriy. Kardar Xorazmga yaqin joy bo'lgan, ikkinchi ustozlari al-Buxoriy, Romishi al-Buxoriy. Bu kişi haqida shundan naql bo'lgan ekan, vafot etgan paytlarda Abulbarakot Nasafiyni o'zlari janozani o'qib bergan ekanlar va qabrga ustozani o'zlari qo'ygan ekanlar. Humayduddin Az-Zari shunchalik bir mashhur bo'lgan ekanlarki, u kishini janozalarida o'sha paytda 50 ming kishi hozir bo'lgan ekan. Mashhurliklardan ikkinchi ustozlari tarixda keladi. Shu 50 ming kishi hozir bo'lgan janozani Abulbarakot Nasafiy hazratlari o'qib ustozlarini qabrga qo'yganlar. Uchinchisi Badriddin Xoharzoda Muhammad ibn Mahmud al-Kardari. Bu kishi ham Kardari, ismlari sal boshqacha. Shamsul Ayyima Kardariyni singillarining o'g'li, ya'ni katta, ya'ni bir ustozlarining jiyani. Yuqorida aytgan Shamsul Ayyima ibn Abdus Sattor al-Kardariyni jiyanlari, singillari Badriddin Xoharzoda Muhammad ibn Mahmud al-Kardari. Mana bu Hanafi faqihlari uchalarisi ham bizi shu Hanafi mazhabida mashhur bo'lgan insonlar Abulbarakot an-Nasafiyni ustozlari bo'lganlari naql qilinadi. İmom Abulbarakot Nasafiyning mashhur olim bo'lib yetishida ustozlari o'ziga xos alohida o'rin tutgan. Ular orasida Abulvasht Shamsal Ayyima, Muhammad Kardari ham bo'lib, u bo'lajak olimga tafsir, fiqh va kalom ilmlarini puxta o'rgatgan. İmom Nasafiy tomonidan yozilgan asarlar allomaning diniy ilmlarga oid chuqur bilimidan dalolat beradi. Ushbu asarlar bugungi kunda ham dolzarbligi bois, ularga asrlar davomida ko'plab sharh va xoshiyalar yozilgan. Albatta tafsir bo'lgandan keyin hadislardan ham foydalanadi. Qaysi kitoblardan foydalangan desek, Imom al-Buxoriyni, Muslim kabi olimlarni, demak sahih kitoblaridan hadislar keltirilganini ko'rishimiz mumkin. Al-Bag'aviyni, demak bevosita o'sha hadislar rivoyatlariga oid bo'lgan kitoblaridan yoki bo'lmasa bir qator yana fiqhiy masalalarda Fahrul Isom Bazdaviy, Imom al-Bazdaviyni yoki undan tashqari yana Al-Kafi, Kashful Asror fi Sharhil Manor kabi yana o'zining asarlari ham bor fiqhiy masalalarga doir bo'lgan. Ulardan ham misollar keltirganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Naqllar keltiradi undan ham. Yoki nahu sohasida ya'ni arab tili grammatikasiga oid bo'lgan, arab tili qoidasiga oid bo'lgan asarlar bor, mashhur bo'lgan Sibawayhni Al-Kitob degan asari bor. Juda mashhur kitoblardan bular. Yoki Abu Zakariyo Ad-Daylamiyni asarlari bor. Ana yoki bo'lmasa Abul Baqo Al-Akbariyni At-Tibyan fi I'rabil Qur'an degan kitobi bor masalan. Ya'ni Qur'on o'sha grammatik jihatdan Qur'oni Karimni ochib bergan kitob hisoblanadi bu. Yoki yana bir qator shunaqanki arab tili nahv ilmiga oid bo'lgan shunaqanki olimlarni asarlaridan foydalanganligini ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi. Jumladan Al-Farro degan mana Al-Khalil degan mana olimlar bor islom olamida dastlabki hijriy o'sha 2-chi asrda yashagan olimlar bular. Bu olimlar hali hanuz o'sha arab tili grammatikasi ko'tarilsa, dastlabki o'sha tamal toshini qo'yib, buni qoidalarni, asosiy qoidalarni shakllantirishda katta hissa qo'shgan olimlar sifatida e'tirof etiladi. Ana ulardan bevosita foydalanganliklarini ko'rish mumkin bo'ladi.
Yana albatta Qur'on tafsiri bo'lgandan keyin arab tilshunosligiga ham e'tibor beriladi, hadislarga ham, boshqa tafsir kitoblarini ham e'tibor beriladi va shu bilan birgalikda bu Qur'on Karimni qiroat borasida ham demak albatta bunaqangi qiroat turlari bor. Ya'ni o'sha mashhur 10 qiroat deydigan bo'lsak, mana shu qiroat turlariga ham albatta e'tibor berish kerak. Demak, bu ham bevosita o'sha mufassirni demek ne kadar Kur'an-ı Kerim'de türlü hıl şu okuladığın joylarda o şu okulışlıgıdaki mazmunu kanaka kip çıkışını bilişlıgıdan ve umman kıraat üslublardan kançali bu haberliğini ham kursatadı. Cümleden Abu'l-Barakat Nasafi ham bu sahada ham yetekçi olimlardan bo'lgan Abdullah ibn Mas'ud'un mushaflardan foydalanganligini ko'rishimiz mümkün. Demek o kişinin ham özünü mushaflar bo'lgan Kufa, Şam, Basra, Makka ve Madina, Nafi qorilaridan, Nafi, Hafsa mushaflariga mesela murojaatlar qiladi. Ana mana shu joylarni ham alohida ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi. Ve albatta tafsirida Usmon mushafidan ham foydalanib, bunu Kitabul Um deydi, Mushaful Um deb qo'yishadi. Ana mana shu ya'ni ona kitob degan ma'noda bundan ham foydalanganini ko'rishimiz mumkin. Jumladan masalan bir misol tariqasida ham ko'rishimiz mumkin Fotiha surasida. İhdina sıratul müstakim deydi. O'sha sırat degan so'zda sot bilan keladi. Arab tilida son s harfini ham bir necha ko'rinishlari bor. Demak, mana shu sot bilan keladi. Lekin ba'zi bir mushaflarda bu sin bilan ham keladi. Ya'ni sirat degan shaklda ham keladi. Lekin Abu'l-Barakot Nasafiy aytadiki, Mushaful Umda, ya'ni o'sha Usmon mushafida bu sot bilan kelganligini ta'kidlaydi va aksariyat qorilar buni sot bilan o'qiganligini ta'kidlaydi. Ya'ni sin bilan o'qilish qiroat turlari ham bor bunaqa tur. Lekin mazmun o'zgarmaydi, balki demak o'sha talaffuzda farqlar bo'lishligini ko'rish mumkin deb imom Abu'l-Barakot Nasafiy ta'kidlaganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Tafsir Nasafiy Allomaning eng mashhur kitoblaridan bo'lib, uni Kashshof va Tafsir Bayzoviydan muxtasar qilib olgan. Asarda oyatlarning grammatik tahlili, o'z o'rnida 7 xil qiroatga ishoralar berilgan, balog'at fani qoidalari aytib o'tilgan. Ba'zi o'rinlarda olim Hanafiy mazhabi hukmlariga ustuvor maqom bergan holda fiqh masalalarini bayon etgan. Yana demak tarixiy masalalarda albatta Qur'on Karimda tarixiy qissalar ko'p, qissa oyatlari keladi. Ana shu qissa oyatlarni sharhlashlikda Tabariyni tarix kitoblari bor, Tarix Tabariy nomi bilan mashhur bo'lgan yoki Ibn Hishomni masalan sirat kitoblari bor. Yoki bo'lmasa bir qator shunaqangi tarixiy asarlar bor, ulardan ham foydalanib shu tarixiy masalalarni yoritishlikda mana shu asarlarga tayanganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Demak, mana shu jihatlarini hisobga olib olimlar mana shu tafsirga baho berishgan. Demak, ular qanday baho beradi? Buni mana misol tariqasida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Jumladan Atiya al-Jaburi, Muhammad az-Zahabi, Muni Mahmud, Qosim al-Qaysi, Sabhi as-Solih kabi olimlar bir qator fikrlar aytgan. Ulardan Qosim al-Qaysi shunday degan fikrlari bor. Ya'ni tafsir an-Nasafiyga baho beryapti. U ta'vilda o'rtacha i'rob, ya'ni arab tili grammatikasiga taalluqli so'z bu. I'rob va qiroat turlari, balog'at va nozik ishoralarni o'zida jamlagan, ahli sunna va jamoa so'zlari bilan bezatilgan, bid'at va zalolat ahli e'tiqodlaridan xoli, uzun va qisqa bo'lmagan kitob turi deydi. İkinci bir olim Sabhi as-Solih esa aytadiki, Nasafiyning o'zi yuqori darajali olimdir dedi. Tafsirda ahli sunna va jamoani himoya qilib, bid'at va havo ahliga raddiyalar beriladi. I'rob va qiroat turlari jamlangan hamda doimiy ravishda ixcham jumlalarda Qur'onning balog'ati ochib beriladi dedi. Yana demak zamonaviy arab olimlaridan Abu Adib Muhyiddin shunday bir fikr beradi tafsir an-Nasafiy haqida. Bu kitob oldin ham hozirda ham katta ehtimom bilan, ya'ni e'tibor bilan o'qiladigan, ilm davralarida mutolaa qilinadigan darslik sifatidagi kitob hisoblanadi deydi. Mening o'zim uning katta bir qismini ustozim Shayx Abdurrahmon Az-Zabidiydan Damashqdagi Al-G'arro jamiyatiga qarashli shariat ilmlari institutida 1956-yillarda tahsil olib yurgan kezlarimda o'qiganman deydi. Ana bu ham bevosita mana shu asariga berilgan e'tirofni ko'rishimiz mumkin. Jumladan bizni o'zbek tilida yozilgan tarjimalarda ham
tafsir an-Nasafiydan foydalanilgan, o'sha tafsiri Hilolda, tafsiri Irfondan va xususan ustozimiz Shayx Abdulaziz Mansurni Qur'on Karim ma'nolari tarjima va tafsiri kitobida ham birinchi o'rinda mana shu kitob manba sifatida keltiriladi va o'zlari ham ta'kidlaganlar. Demak, men dedi, mana shu tafsir an-Nasafi asosida o'zbek tilidagi o'sha tarjimalarni tayyorladim. Dedi, asosiy kitob sifatida mana shu tafsir an-Nasafi foydalanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi umuman olganda bu asarga tahlil qilganda ichida qanaqa ilmlar bor desa, ichida bir qator ilmlarni tasnifini ko'rishimiz mumkin. Jumladan tilga oid ilmlarni ko'rish mumkin. Sarf, nahv ilmlari, arab tili, lug'at, arab adabiyoti, she'riyatidan foydalanganligini, maqollar keltirilganligini, balog'at va fasohat va qisman fors tiliga oid bo'lgan va ibroniy tillarga, ya'ni ibroniy bu o'sha qadim yahudiylar tili hisoblanadi, mana shulardan ham foydalanganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Ikkinchi bir turini berish mumkin diniy ilmlar sifatida. Bular o'sha Qur'onni o'zidan foydalangan, ya'ni oyatlarni sharhlashda boshqa oyatlardan, hadis, sahobalar va tobiinlar rivoyatlari, aqida, fiqh, usul fiqh, meros ilmi bor mana. Qiroat, nosih va mansux, tasavvufiy qarashlardan ham qisman foydalanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va yana boshqa ijtimoiy ilmlarni aytib o'tish mumkin. Masalan, o'sha tarixga oid bo'lgan ilmlar deymizmi, yoki isroiliyot deydi. Bu isroiliyot qisman foydalanilgan, bu o'sha ahli kitoblardan qolgan rivoyatlar deydi. Bu ayrim o'rinlarda bunga ham izohlari bor, foydalangan ko'rish mumkin. Geografiya, masalan, juda geografik ma'lumotlar kelar Qur'oni Karimda, buni sharhlash kerak. Ana sharhlaganda demak bunga ham e'tibor berilganligini ko'rishimiz mumkin. Hisob-kitob ilmi bor, masalan, hisob-kitob ilmi ko'proq o'sha Niso surasida keladi. O'sha meros taqsimoti masalasida. Albatta, buni hisob-kitob ilmini bilmasa, bu meros taqsimotini tushunmaydi. Demak, biz bu Abdulbarakot Nasafiy bu bilan aytishimiz mumkin, ham matematika ilmini, ham geografiya, ham tarix ilmini, ham o'sha falakiyot ilmini va yana qator demak arab tiliga doir bo'lgan, tillarga doir bo'lgan ilmlarni bilganligini demak mana shundan kelib chiqib ta'kidlash mumkin bo'ladi. Jumladan, masalan, ba'zi bir misollarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda o'sha tilga oid bo'lgan qismiga doir bir misol ko'rishimiz mumkin. Qur'oni Karimda aytiladiki, "Sa'dubillah yas'alunaka anish shahril harom qitalin fihi" قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Ya'ni bu oyatning mazmuni sizdan o'sha harom oylarida, ya'ni bu haj oylari bilan bog'liq bo'lgan harom oylari deydi. 4 ta oy bor, 12 oydan o'sha haj mavsumidagi oylar bular asosan. Mana shu oylarda jang qilishdan so'rashyapti deydi. Abul Barakot an-Nasafiyga ko'plab hamdu sanolar aytilgan, ya'ni u kishini sharaflangan, u kishini maqtalgan, ilmlari maqtalgan manbalarda ko'p shunaqa izohlarni ko'rishimiz mumkin, sharhlarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, Shofiy mazhabidagi imom As-Sahoviy Ibn Hajar Asqaloniyning shogirdi Hofiziddin Abdulbarakot Nasafiyni Allomatu dunyo deb nomlagan ekan. Dunyo allomasi. Dunyo allomasi. O'zi Shofiy mazhabida bo'lsa-da, bu kishini ilmdagi hissalari, Abdulbarakot an-Nasafiy Hanafiy mazhabida bo'lganlar, islom ilmlariga qo'shgan hissalari, tafsir, hadis, fiqh, aqida, turli ilmlarda ham tasavvuf borasida katta maqomga erishganlarni e'tiborga olib, u kishini Allomatu dunyo, dunyo allomasi bu Hofiziddin Nasafiy dunyo allomasi deb nomlagan ekanlar. Abdulloh ibn Ahmad ibn Mahmud Hofiziddin Abdulbarakot an-Nasafiy hazratlari. Bu kishini tug'ilgan zaminlari, tug'ilgan oilalari o'sha paytda ilm ravnaq qilgan bir davrga to'g'ri keldi. Tug'ilishlari ilm ravnaq qilgan, ilm taraqqiy etgan davrga to'g'ri keladi. 1240-1310 yillarda yashab o'tganlar. Endi bu asarlarning qiziq tomoni o'sha 13-14 asrlar aynan mo'g'ullar istilosi davri biz diyorimizda murakkab davr. Ammo shunday bo'lsa-da, Nasafiylar xonadonida an'anaga katta e'tibor qaratilardi va farzand tarbiyasiga, ilmga katta e'tibor. Aynan shu nuqtai nazardan Abdulbarakot Nasafiy juda bir oliy nasab inson deya ta'riflanadi u kishini. Otalari Ahmad ham yetuk
olim bo'lganlari tarixiy manbalarda o'z ifodasini topgan. Abdulloh ismlari Abdulloh, otalari ismi Ahmad. U kishi ham yetuk olim bo'lganlari tarixiy manbalarda o'z ifodasini topgan. Masalan, otalarini nomi Hamidul Milla va Din deyilarkan. Otalarida ham unvon bo'lgan. Ha? Din va millat borasida maqtalgan inson Hamid. Maqtovga loyiq inson Hamiduddin. Hamidul Milla va Din Ahmad. Shunaqa bir sharafga ega bo'lgan inson bo'lgan ekanlar. Otalar haqidagi bir narsa o'qib bermoqchiman. Kashful Asror kitobini boshida shunday gap bor ekan. Qala Mavlana Shayxul Imom Abdul Barakot Abdulloh ibnul Imom al-Ajal al-Kabir as-Sa'id Hamidul Milla va Din Ahmad ibn Mahmud an-Nasafiy. Abdul Barakot Nasafiy haqida gapirayotganda mana bu kitobda arabchasini sharhlab beraman. Aytilyaptiki, u kishidan naql qilyapti bir so'zni. Abdul Barakot an-Nasafiy shunday dedilar degan so'zni o'zi jumlaning o'zi uzun jumla. Qola Mavlana hojamiz Shayx Shayx demak shayx deb ulug'langanlar. Tasavvufga aloqalari bo'lgan kitoblarda bor. Abdul Barakot Nasafiy tasavvuf shayxi bo'lganlar degan so'z bor tarixiy manbada. Shayx Imom Abdul Barakot Abdulloh ibni Abdulloh deb turib endi otalari ekan to'xtaydi. Ibnul Imomul Ajal ulug' imomni bolasi. Al Kabir buyuk insonni bolasi. As-Sa'id shunaqa bir nomlar bilan otalar uni Sa'id ya'ni baxtli degani. Saodatli buyuk ulug' imomni farzandi. Hamidul Milla va Din ya'ni voy yuqorida ham o'qidik buni. Din va millatni maqtoviga sabab bo'lgan Ahmad deya. Otalari ismiga sharh berganda Abdul Barakot Nasafiyni gapirayotganda otalarini ham qo'shib maqtab gapirish an'anasi bo'lgan ekan. Tarixiy manbalarda yozilgan ekan. Qarang. Bu Abdul Barakot Nasafiy o'zi ham ulug' imom, lekin shayx imom, lekin otasi ham al-ajal al-kabir as-sa'id ham ulug' buyuk saodatli inson degan. Endi bu otalari bobolari haqida tadqiqot qilish tarixchilarimiz oldida turgan bir muhim vazifa. Biz u kishini o'zlari haqida gapirib ulgursak ham juda bir katta gap. Bu mumkinda Abdul Barakot Nasafiyni o'zini o'rganish. Endi Mahmud borasida biz Hofiziddin Nasafiy deyapmiz. Ayrim manbalarda Hofiziddin unvoni u kishiga bobolaridan meros deyiladi. Ya'ni ism Abdul Barakot Nasafiyning ismlari Abdulloh bo'lgan, otalari ismi Ahmad bo'lgan, Hamiduddin va Milla, din va millatni maqtovga loyiq insoni, maqtovga loyiq inson, sharafli inson degan nomga ega bo'lgan va Hofiziddin din ilmlarini saqlovchi, dinni saqlovchi degan unvon Mahmud an-Nasafiyga, ya'ni bobolarga tegishli degan naqllar ham bor. Demak, bu oila bobodan otaga o'tyapti, otadan farzandga o'tyapti. Ilmga e'tibor, ma'rifatga e'tibor, din ilmlarini puxta o'rganish, uni yetkazish Abdul Barakot an-Nasafiyga bobolaridan meros bo'lib keladi. Mana bu oilaviy tarbiyada farzandini ilmli, bilimli qilib tarbiyalash, har tomonlama barkamol qilib tarbiyalash, demak, ajdoddan avlodga o'tib kelayotgan an'ana. Aynan shu an'ana sabab Abdul Barakot, Hofiziddin, Abdulloh ibn Ahmad ibn Mahmud an-Nasafiy mana shunday bir go'zal muhitda voyaga yetdilar va o'zlari ham kelajakda din ilmlarida turli sohalarda juda ham bir buyuk asarlarni yozdilar. Tafsir, islomshunoslikdagi tafsir sohasi, Qur'onni o'rganish, hadis borasida, aqida borasida alohida asarlar yaqinda mana chop etildi, o'zbek tiliga nashr qilib, Abdul Qodir Abdurrahim tomonidan tadqiqotchi va fiqh ilmi bo'yicha yozgan asarlari mashhur qildi bu kishini. Butun dunyoga ko'plab madrasalarda keyinchalik yozgan asarlar darsiy sifatida o'qitildi. Abdul Barakot Nasafiy bevosita A'rof surasini 180-oyatida Alloh taoloning o'sha go'zal ismlari haqida zikr qilinadi. Ya'ni bu yerda aytiladiki, sabiylar وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ya'ni Alloh taoloning go'zal ismlari bor. Uni o'sha ismlar bilan atanglar. Uning ismlarida haqdan og'ib ketuvchilarni qo'yinglar, ular qilmishlariga yarasha jazolanadilar degan oyat keladi. Mana shu yerda Alloh taoloning ismlari haqida ham to'xtaladi. Bu ham albatta bugun jamiyatimizda ham mu'min musulmonlar tomonidan bir fikrlanadigan masalalari bor. Alloh taoloning ismlari deydi 3 ga bo'linadi.
Birincisi, faqatgina Allohga xos bo'lgan ismlar. Ya'ni Ar-Rohman. Bu faqat Allohga xos. Robbul alamin kabi ismlar. Ya'ni hech kimni biz Robbul alamin deya olmaymiz yoki Rahmon deb ayta olmaymiz. İkincisi, Allohga ham, boshqasiga ham ishlatilishi mumkin bo'lgan, lekin unga ko'proq, ya'ni Allohga ko'proq ishlatiladigan so'zlar. Masalan, Al-Jabbor, Al-Haq kabi ismlar. Buni ko'proq Alloh taologa qo'llaniladi deydi. Va uchinchisi bor, ya'ni Allohning uchinchi bir ismlarining turi borki, bular boshqalarga ham qo'llanilishi mumkin deydi. Masalan, Hay, ya'ni tirik. Yoki mu'min degan so'z ismlari bor Allohni. Buni bandalarga ham qo'llash mumkin. Masalan, kimdir Azizjon deydi masalan. Marhamat, Azizjon, biz uni Al-Aziz deb Allohni nazarda tutmayotgan bo'lsak, Azizjon deb atash mumkin masalan. Yoki bo'lmasa yana boshqa bir shunaqanki Alloh taoloning ismlariga hamohang bo'ladiganlar bor. Bu yerda endi aytilgan asosan ma'no nuqtai nazaridan, chunki masalan mu'min. Mu'min degani Alloh taolo mu'min bandalarini eminda, omonlikda saqlovchi degani. Lekin biz insonlarga ham mu'min deb ishlatamiz-ku. Ana buni hisobga olish kerak bo'ladi-ku, hay degani hayot degan so'z. Insonlar ham tirik ekan-ku, unga ham hayot deb atash mumkin bo'ladi. Olimning Al-Manor nomli asari Usulul fiqh bobida bitilgan bo'lib, unda Qur'on va hadis, ijmo va qiyosni qo'llash uslublari bayon etilgan. Abdulhay Laknaviy o'zining Favoidi Bahiyya asarida Hofiziddin Nasafiy haqida yozar ekan, uning Imom Axskatiyning Muntahab asariga va o'zining Manor asariga ikkitadan sharh yozganini qayd etadi. Kashf uz-Zunun asarida Abul Barakot Nasafiyning Burxoniddin Marg'inoniyning Hidoya asariga ham sharh yozganligi aytilgan.